Assalomu alaykum. Zaryadchiga ko'rinadi hali. Aka, men sizlar bilan xonadosh bo'lar. Akam aytgan gapni qo'llayman deyman. Non olib kelgandim, qayerga qo'ysam bo'ladi? Telefon qo'y. Endi sizlar bilan xonadosh bo'lar ekansizda. Ano, men qayerga joylashaman? Noying yotdim. Tur bu, ko'rpachadan joy olasiz. Ano, to'rtta kompot ham olib kelgandim, qayerga qo'yay? Kompot? Mani joyimni bo'shatdinglar, divanda yotasiz do'stimlar. Divanda yo'qmi? Ha, ona, xavotir olmang, joylashdim. Ovqat yeb oldingmi, bolam? A, berib yuborgan narsalaringizdan yeb olaman ho. Nima deysan? Ha. Do'konga chiqaman, do'kondan narsa olib yeyman deyman. Onaning ko'ngli dalada. Братишка, tur. Nimaga? Kompot tugadi. Nonim bor-ku. Ha, noning bor. Bo'pti, ko'rpachaga o'tib ol, tur. Birinchi kursga nimaga ovqat qilmagan? O'zi yaqinda kelib joylashdi. Hali birinchi kurs. Biz ham birinchi kurs bo'lganmiz. Namuncha qiynaysan u bolani? Aka, kirlaringizni yuvib qo'ydim. U, молодец. Tur endi, ovqat qil. Unaqa emasdi. Non bo'ldi. Ha, birinchi kurs. Tur ko'rpachadan. Nimaga? Noning tugadi. A, pulim bor-ku. Ha, puling bormi? Bo'lmasa gilamda yot. Ukam, o'qish kerak. O'qigan odam xor bo'lmaydi. Mana Toshkentga kelib maza qilib yuribman, ko'rib turibsan. O'qi, ukam. Nimaga kechqurun ishlaysiz? Ertalab uyalaman, jinni. Turayman joyimda. Pulim tugadimi? Ha, tugadi. Aya, meni yaxshi sharoitlarda yashashim xohlaysizmi? Xohlayman, bolam. Bo'lmasa to'rtta kompot berib yuboring.